Assalomu alaykum, ma'lumot kanalining qadrli obunachilari, hurmatli sigir ishqibozlari. Biz bugun Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmacha qishlog'idan, Do'rmacha bozoridan sigirlar qatoridan syomkani boshladik akalar. Bugun hafta kuniga seshanba 29-aprel 2025-yil akalar. Yana bola sigirlar qatoridan syomkani boshladik. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa obuna bo'linglar, videoga like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz bir boshdan narxlarni yoritib bolasi G'unojindan ekan. Bolasi nechinchi bolasi? Tog'am 3-chi. Nechta suti bor? 10 ta suti bor ekan. Bolasi tomonda turibdi. Savdo bo'lyapti ekan hozir. Nech pulgacha bordi bu tog'am? 24 gacha. 24 gacha. Bola G'unojin ekan. Bolasini bitta ko'rsatib qo'ydi. Bolani ham polvon beribdi. 24 million so'mgacha savdo bo'lgan ekan. Hozir ham savdo bo'lyapti. Davom etamiz akalar. Mana shu bolasi Novoz ekan. Bu sigir olinibdimi? Bilmaysizmi? Xo'sh, mana shu ko'raylik, mana savdo bo'lyapti hozir. Bolasi Novoz ekan. Savdo bo'lyapti. Nech pul savdo bo'lyapti? Qaysi? Mana kelasizmi? 24 million so'm savdo bo'lyapti ekan akalar. Ena bola Novoz. Davom etamiz. Tamam, bo'g'oz sigirlar boshlanib ketdi. Bo'g'ozmi bu? Necha oylik? Nechinchisiga? Nechinchi qorin? Nech pulga bermadingiz? 17 ga. 17 ga berilmoqda akalar. Yaxshi, davom etamiz. Hammasi o'zi. Qo'yib Burada jamlagancha yo'tarib yurdim. Nasıl söyleniyor ona? Bu boğaz sifati zo'r ekan. Boyu 1.25, 1.30 ga borib qolsa kerak. Mana. Aka, nech pulga bermadingiz buni? Qo'y aka. Nech pulga bermadingiz? 22 million. Necha oylik bo'ldi? 6-oylik bo'ldi. Nechinchi qorin? 3-chi qorin 22 million so'mga bermoqda. 6 oylikka o'tibdi akalar. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Birinchisiga. Necha oylik bo'libdi? 5 oylik. Abdulla yotdi bolasi. Nech pul ekan narxi buni? 15.5. Nech pulga bermadingiz? 15 ga. 15 ga berilmoqda, yaxshi. Bo'y basi 1.20 ga bormay qoladi akalar. 5 oylik bo'libdi, qo'lga kelyapti, deyapti. Telefon raqam aytasizmi? 93lik. 93lik, ha. 544 544 0828. 0828. Telefon ko'rasizlar mana. Kelar, xo'sh, bo'g'ozlardan yana bozor lekin hali ham tiqilincha kelar. 7.5 bo'lyapti. Tamam, mana qisirlarga keldik. Qisirlar. Aka, qisirlar nech pulga bordi? Qancha? 11 million. 11 million. Nechta tuqqan ekan bu? 2 ta. 11 million so'mga bordi. Tushamiz senga. Gapirmaysan, balki. Ha? 12 million. Bu nechta tuqqan ekan bu? Bir dona. Bir dona. Nech pulga bordi aka? 13 million. 13 million so'mga boribdi.
Ma'lumoti 8 oylik bo'g'oz. Qancha narsa ekan? Bo'g'ozmi? Buning inasi. Ha, inasidan ya. Qisirlar qatorda nima qilyapti bu demoqchi endi? Ya bu qisirda u. Mana akalar xullas elektron 13 ga berilmagan ekan, hozir 12 so'rashyapti. Savdo ham bo'lyapti. Bozor shunaqa akalar. Mana qisirlar. Necha pulga bordi qisir aka? 11,5 ga, yaxshi. Bitta tuqqan ekan turishida. Qisir bozori shunaqa. Mana akalar, bozorlar. Mana bitta savdo bo'lyapti. Qaysi bir savdo bo'lyapti aka? Necha pul? 13,700. Mana shu qisir. Ustiyam bor ekan jonivor. Xonojinlar mana 1.20 bo'yi. Sifati ham yaxshi xudo xolasa. Nech pul aka narxi? 14. Nech pulga bermadingiz? 12,300 ga berilmoqda ekan. Xonojin qaranglar. Bu tomonda yana bolalarga yana qaytib keldi, aylanib. Bolasini ovozida. Aka nech pulga bermadingiz? 26. Nechta suti bor? 7-8 ta bor. 7-8 ta. Qonda yana bormi, yo'qmi? Necha oylik? 3 oylik qornida ham bor ekan mana. Bolasining bo'yi ham 1 metrga borib qoladi, novoz ekan. Mana 7-8 ta suti bor deyapti. Xo'sh, xonojinlardan ko'rsataylik. Adamlar. Nech pulga bordi aka? 10,5 million. 10,5 million. Siyir qilishim kerak aka. So'ra. Sen ham ko'rchi, taylan bormi? Beraman 11 qilyapti turgan bo'lsa beram. Qandarimiz bor aka? Ha, qandarimiz bo'lsa o'sha yerga mana deyman. Mana keling. Yaxshi. Mana akalar. Mana xo'sh, buqalar chiqib ketyapti. Nech puldan bo'pti bular aka? Buni bilmaydi aka. Ha, bilmay qoldik. Ular shunaqa gaplar akalar. Munojinlarni maydalariga sekin o'tamiz. Sizdanmi bu? Bolasimi ekan uni? Bolasi o'g'achi. Munoji nechinchi bola? Ikkinchi bola. Shunisiga tug'di. Shunisiga tug'di. Nech pul narxi aka buni? Buni 18,5 ga. Nech pulga bermadingiz? 17 ga. Nechta suti bor? 6-7 ta. 6-7 litr suti bor. Telefon raqam? 91lik. 91lik 661 661 35-25. Telefon berasizlar. Bolasi ona unojin ekan. Mana birinchi bola. Bu yana bola nech pulga bermadingiz? 16 ga. 16 million so'mga berilmadi mana shu. Yaxshi yeganidan bular. Mol xo'raligini aytmayapti. Nech pulga berilmayapti bu? 200 ga 1,5. 11,5. Mana Semirib qolganda yeganidan bo'ladi-da, aram oldi. nech pulga bermadingiz aka buni? 12 ga 200 ming ekan. 11 million 800 ga. Yaxshi. Lekin sifati zo'r ekan jonivor. Telefon raqam aytasizmi? 95lik. 95lik 132 132 84 84 12 12.
telefon orasida 1.15 dan balandroq keladi. Nojinlar qatoridan. Nech pul qilishyapti buni? Jazman savdo yo'q. Nech pul deyapsiz? Savdo qilyapti. Buni nech pulga nima qildingiz? Aytdingiz bor. 10 million baho aytyapti. 10 million. 10 million baho aytyapti ekan bunga. Mana savdo bo'lyapti. Aka nech pul savdo bo'lyapti? 10 million so'm. Yaxshi. 10 million so'mdan savdo bo'lyapti. 1.10 atrofida keladi. Xunojinlar. Aka nech puldan xunojinlar? 11 qilyapti. Nargisinchi? 10,5. 10,5 ga 11. 1 metrdan. Az 1 metr chiqsa, 1 metrdan oshiqroq keladi. Nech pul savdo bo'lyapti? 9,5. Bunda 9,5 million so'm savdo bo'lyapti. Ochib beraman. Nojinlar qatoridan mana. Bo'ylari 1 metr atrofida. Nech pul ekan aka bular? 10 million deyapman. Nech pulga bermadingiz? 93 ga. 9300 ga berilmayapti. Yaxshi. Ashro. Bering. Ye.